Videoni diqqat bilan oxirigacha ko'ring, kerakli barcha mahsulotlar shu yerda jamlangan. Layk, подписка esdan chiqmasin. Barchaga omad. 36 ming so'mdan to'ppa to'g'ri eshitdingiz, 36 ming so'mdan bunaqasi bo'lmagan. To'ppa to'g'ri aytdilar, 36 ming so'mdan alyumin radiatorlarimiz любой joydan tekshirishlar mumkin. Bozorlarda 70 ming, 60 ming sotilgan. Bular 36 ming so'mdan супер скидка da komplektlari bilan qilib beramiz. Aka, bitta savolim bor sizga. Nimaga arzon? Defekti bormi? Yo'q, bu zavod o'zimizniki. И bularga misol uchun defekti yo'q, yangi tovar, 10 yil garantiyasi bilan qilib beramiz. 10 yil garantiyasi bor, alyuminiy 36 ming so'mdan qilib berasiz, a? Xuddi shunaqa. Qovurg'asi 36 ming so'mdan. Bunaqasi yo'q. Yo'q, hech qayerda yo'q. Yana sizni специальный obunachilaringiz uchun kattaroq количество olsa, bundan ham yana o'tib beramiz. Kattaroq объем olsalar, bundan ham o'tib berasiz. Shunaqa. Aka, bitta savolim bor sizga. Скидка qancha davom etadi? Bu скидка mizni 7 dekabrgacha e'lon qilamiz. Yana ulgurib qolinglar, soni cheklangan. Azizlar, aktiv bo'lamiz. 7 dekabrgacha shu скидка miz davom etadi. Quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar. Aktiv bo'lgan obunachilarimizga, bizga подписка, layk, yaqinlar tarqatgan obunachilarimizga mandan zo'r sovg'a yangigi sizni kutmoqda. Hammalaringizni yaxshi ko'ramiz. Aktiv bo'linglar. Toshkentda 85 ming so'mdan boshlangan, azizlar, xonalarimiz, xonada konditsioner, Wi-Fi, televizor va санузел ham ichida. Bu 3 kishilik xona, endi 4 kishilik xona ko'ramiz, undan keyin oilaviy xonani ko'ramiz. Ungacha layk bosib qo'ying, qani ketdik. Bu oilaviy xonamiz, azizlar, xonada konditsioner, Wi-Fi, televizor, санузел, eng asosiysi hamyonbop va toza. Manzilni manzil hozir tushuntiraman, qani ketdik. Manzilimiz Mirobod tumani, Inqobot 219 17 xonadon Shohjon mehmonxonasiga telefon qilib, bemalol kelsanglar bo'ladi, lokatsiyalar Telegram kanalida, azizlar. Ukajon, nimalar qilib tashlayapsiz? 50 ming so'mdan mehmonxona bor deysizmi? Bo'lishi mumkin emas, ey. Opamiz Toshkentga keldilar, Navoiy bozor, haqiqatdan ham o'z ko'zlari bilan ko'rdilar, oilaviy qoldilar. 50 ming so'mdan mehmonxona boshlanadi, azizlar. Обзор qilamiz opamiz bilan. Qani ketdik. Qani ketdik. Toshkentda xonalarimiz 50 ming so'mdan boshlanadi, azizlar. Xonada konditsioner, Wi-Fi, televizor, hamma sharoit bor. Bitta layk bosib qo'ying, oilaviy xonalarni ko'ramiz. Qani ketdik. Agar siz oshna og'aynilaringiz bilan keladigan bo'lsangiz, sizlar uchun 5 kishilik xonalarimiz ham mavjud. Alisher, mani obunachilarim oilaviy kelishni yaxshi ko'radi. Bizaga hamyonbop oilaviy xonalarimizni ko'rsating. Bizani xonalarimiz hammasi hamyonbop, oilaviy xonalarni ko'rsatamiz sizga. Qani ketdik. Ko'ring. Bu oilaviy xonalar, azizlar, xonada televizor, Wi-Fi, konditsioner, hamma sharoit bor. Eng asosiysi санузел ham ichida ekan. Bitta layk bosib qo'ying shu videoga. Men sizga adresni hozir tushuntiraman. Dunyo Hotelda hamma sharoit bor. Sergeli Dunyo Hotel, azizlar, quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar, Telegram kanaliga o'tsanglar, lokatsiyalari ham bor. Bitta layk bosib qo'yinglar. 120 ming so'm. To'ppa to'g'ri eshitdingiz, 120 ming so'm, 1 million asl narxi, azizlar. Video oxirigacha ko'ramiz. 11 11 aksiyamizga start bermoqchimiz, azizlar, ko'rib turganingiz LED panellarimiz 12 ming so'mdan, размер ni farqi yo'q. 10 ming so'mdan 120 ming so'm, 10 ming so'm, 15 ming so'm, 30 ming so'm, 8 ming so'm, 10 ming so'm, 30 ming so'mdan, azizlar. 11 11 aksiyamizga start bermoqchimiz. Bunaqasi bo'lmagan, video oxirigacha ko'ramiz. Qo'limdagi lyustralar 30 ming so'mdan, 200 xildan oshiq assortiment bor, 60 mingta tovarimiz bor, azizlar. Ulgurib qoling. Elektromarket do'konida 50% dan 94% gacha chegirma e'lon qildi. Dusel, Viral, Salet, Bred mahsulotlariga. 10 kunlik yarmarkamizda yarim narxda olasiz. Necha puldan olgan прихожка lar? 1 million 100 gacha sotilgan прихожка lar endi yarim narxida 550 ming so'mdan olib ketsanglar bo'ladi. Ikki kishilik partalarimiz bor, stullari bilan birga 1 million 300 ming so'mdan olib ketsanglar bo'ladi. 1,5 milliongacha sotilgan narsa 1 million 100 dan olib ketsanglar bo'ladi. Stullari ham bor, ichlaridan ko'rishinglar mumkin mana. Hop. Bir kishilik kravatlarimiz 880 ming so'mdan bo'lyapti yarmarka narxida. Teglari bunaqa механизм li bo'ladi, 100% laminatsiya bo'ladi. Mana poroloni ham oddiy porolon emas, u 5 santimetrlik mat bo'ladi, 5 yilgacha garantiya beramiz. Yarmarkamiz 10 kun davom etadi. Videoni ko'rishdan oldin yana bitta layk bosib qo'yib, tillalarni ko'rsataman opalarimiz. Qani ketdik. Kenayajon, mana shu tilla bilak uzukni sizga atadim. Videoni ko'rishdan oldin bitta layk bosib qo'ying. Zavod narxidan 1 million 50 ming so'mdan. To'g'ri eshitdingiz, 1 million 50 ming so'mdan tilla bu, tilla. Bo'lsa bo'lsin, xalqimizga bo'lsin, aka. 50 ming so'mdan hamma modelga, aka. Xohlagan tanlovlar 50 ming so'mdan. Xohlagan tanlab olsa. 50 ming so'mdan xohlagan oyoq kiyimlaringiz 37 размер dan 42 размер gacha bor. Мужской, женский, azizlar. Чисто Xitoy подошва larini ko'ring buni. Чисто original, azizlar. 50 ming so'mdan xohlaganingiz, mana shu ko'rib turibsiz, mana shu. 50 ming so'mdan kelasiz, olasiz 50 ming so'mdan. Mana shu 50 ming so'mdan agar ko'proq olmoqchi bo'lsangiz, dastlabki xizmatlari bor, manzilmi, manzil hozir tushuntiraman. Undan oldin bitta layk bosib qo'ying. To'ppa to'g'ri eshitdingiz, 50 ming so'mdan xohlagan oyoq kiyimiz nomerlarini qoldiraman. Layk bosdingizmi? Manzil tushuntiraman, ketdik. Shunaqa tadbirkorlarimiz ko'payib ketsin, azizlar. Manzilimiz Sergeli Indeks bozor, Iko bozorni orqa tomonida, E3 blok 4. Mana Magic Safari bu. Bemalol kelaverasizlar. Xalqqa bu 50 ming so'mdan donasi olib olsanglar ham bo'ladi. Bo'lsa bo'lsin, xalqqa bo'lsin. Bitta layk bosib qo'ying. Telegram kanalga o'tsanglar, lokatsiyalar ham bor. Ketdik. Okey, 50 ming so'mdan donasi 50 ming so'mdan berib yuboraman. Xohlagan rangingizni tanlab bittadan olib ketaverasiz. Bo'lib berishgan. Yo'q, bir donasi naqdga 50 ming 50 ming so'm berasiz, shu sizniki bo'ladi, okey? Gap yo'q, azizlar, biza eng katta yarmarkamizni boshladik. Videoni ko'rishdan oldin bitta layk bosib qo'ying. Manzilni oxirida tushuntiramiz. Qani ketdik, aka. Российский shakar 11 ming so'mdan kilosi, azizlar. Tuxumlar 1050 so'mdan, qozoq unlari ham bor, yog'lar ham bor. Bizni bozorda yarmarka 10 kun davom etadi, azizlar. Videoni kuzatishda davom eting. Manzil aytib. Ko'rsatamiz ko'p narsa va video cho'zilib ketmasligi uchun, azizlar, qisqagina ma'lumot beraman. Bu bozorda tilla topishingiz mumkin, mebel topishingiz mumkin, santexnika xizmatlari, gilamlar, bundan tashqari xohlagan mahsulotlarni topishingiz mumkin. Azizlar, 10 kun yarmarka e'lon qilganmiz. 36 ming so'mdan YouTube'dagi obunachilarim aktiv bo'linglar. Sizlar uchun 36 ming so'mdan topdim. Mana radiatorlarni zo'r 10 yil garantiyasi bor, aka. 10 yil garantiya qilib beramiz. Bexijolat. Nimadir bo'lsa, сразу yengisiga alishtirib beramiz. Alyuminiy 36 ming so'mdan qovurg'asi, bunaqasi yo'q. Nima sababdan arzon deysiz, defekti bormi deyapsiz, yo'q. Ishlab chiqaruvchi o'zlari, o'zlarini zavodlari 7 dekabr kungacha shu aksiyani davom ettirmoqchi biz. Start berdik, to'yis, azizlar. Mana количество ni ko'rsanglar bo'ladi, cheklangan. Agarda kattaroq объем da olmoqchi bo'lsanglar, yana ham o'tib beradigan joylar bor. Faqat sizni подписчик laringiz uchun yana o'tib beramiz. Nomerlaringizni qoldiraman. Bor. 7 dekabr kungacha sizni mana shu insonlar kelib hamma tarkangizni olib ketadi. Undan tashqari yetmay qolsa, keyin gaplashaveramiz. Bor. Kelishdik. Подписка, layk esdan chiqmasin, YouTube. 20 ming so'mdan shu ko'rib turgan oyoq kiyimlaringiz, ana shularning barchasi 20 ming so'mdan. Bunaqasi bo'lmagan, azizlar, videoni oxirigacha ko'ring. Yarmarkamizga start bermoqchimiz. Женский ham bor, детский ham bor, hammasidan bor, игрушка lar ham bor. Videoni oxirigacha ko'ring, bitta layk bosib yaqinlar tarqatib qo'ying. Mana shu pataklarimiz hammasi 5 ming so'mdan, azizlar. Jiyanlarim uchun детский krossovkalar ichi мех lik 35 ming so'mdan. Eng qizig'i, do'konimizda eng qimmat oyoq kiyim atiga 100 ming so'm, bunaqasi bo'lmagan. Videoni ko'ring. 50 ming so'mdan mana shu ko'rib turgan xohlagan oyoq kiyimingizni kelasiz, tanlaysiz, 36 dan 41 размер gacha bor. Yana nima kerak? Alyaska oyoq kiyimlarimiz 250-300 mingdan sotilgan, lekin 100 ming so'mdan bular hozirda. Qo'limdagi etiklar 400 ming emas, 300 ming emas, 100 ming so'mdan. Ko'rinyaptimi? Bunaqasi bo'lmagan. Yarmarkamiz 5 dekabr, 6 dekabr, 7 dekabr kunigacha amal qiladi. Успеть qilib hammaga shu videoni tarqatib tashlanglar. Oyoq kiyimlarimiz 20 ming so'mdan to 100 ming so'mgacha xohlagan bebir tanlaysiz. Azizlar, manzilimiz Toshkent Indeks gilam yarmarkani yonida, yo'l ustida. Bemalol kelaversanglar bo'ladi. Quyida raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar, Telegram kanaliga o'tsanglar, lokatsiyasini bor. Sizlar uchun harakat qilamiz, azizlar. Bitta layk bosib qo'yib, yaqinlar tarqatib beringlar shu videoni.